Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev elektr energetikasi korxonalari faoliyatini transformatsiya qilish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Mamlakatimiz iqtisodiyoti va aholi talabi tobora o'sib, yoqilg'i energetika tarmog'i shunga mutanosib modernizatsiya qilinmoqda. Bu ishlar davlatimiz rahbarining 2019 yil 27 martdagi qarori bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasida elektr energetika tarmog'ini yanada rivojlantirish va isloq qilish strategiyasi asosida olib borilmoqda. Aytish joizki, nainki iqtisodiyot rivoji, tadbirkorlikni rag'batlantirish, aholining qulay hayot kechirishi, ta'lim, tibbiy xizmat, ijtimoiy ta'minot, kommunal xo'jalikning mo'tadil faoliyati uchun ham bu juda muhim. Shuning uchun ham mazkur sohani bozor iqtisodiyoti yo'liga o'tkazmay turib, ulkan energetika infratuzilmasini ishchan holatda saqlab turish, elektr energiyasi ishlab chiqarish hajmlarini oshirish mushkul. Boshqacha aytganda, elektr va issiqlik energiyasini ko'mir ishlab chiqarish, yetkazib berish, taqsimlash va iste'mol qilish, shuningdek, neft, gazni qazib olish, qayta ishlash va ulardan olingan mahsulotni tashish, taqsimlash, sotish va ishlatish jarayonlarini davlat tomonidan boshqarishda juda muhim vazifalarni tizimli amalga oshirishni talab etadi. Bir so'z bilan aytganda, bozor mexanizmlari asosida energetikani rivojlantirish raqobat uchun shart-sharoit yaratadi. Bu esa avvalo energiya xavfsizligini ta'minlashda alohida ahamiyatga ega. Mamlakatimizda bu borada zarur chora-tadbirlar amalga oshirilayotgani ayni maqsadlarga xizmat qiladi. Yig'ilishda sohadagi islohotlarni davom ettirib, raqobatli bozorni shakllantirish va xususiy investitsiyalarni jalb qilish masalalari muhokama etildi. Energetika sohasida bozor mexanizmlarini kengaytirmasak natija bo'lmaydi. Sobiq O'zbek energiyada islohot boshlagandik biz elektr energiyasini ishlab chiqarish, transportirovka va sotish bo'yicha 3ta alohida kompaniya tashkil etildi. Bu qanchagina o'zini ijobiy natijasini berib boshladi. Endi buni davom ettirishimiz kerak. Hech qachon bizda tariximizda bo'lgan yo'q. Generatsiya bo'yicha 19 ta loyihaga 7 milliard dollarlik xususiy investor jalb etildi. 7 million iste'molchilar Askoyaga ulandi. Faqat va faqat islohotlar davom ettirib, raqobatli bozorni shakllantirish va xususiy investorni jalb qilishimiz kerak. Birinchi qadamimiz albatta milliy elektr tarmoqlarining yagona xarid qilish va magistral tarmoqlarni boshqarish vakolatlari ajratiladi. Bu ulgurji bozor yaratish uchun birinchi zamin bo'ladi. Ikkinchidan, kelgusi yildan xususiy kompaniyalarga hududiy elektr tarmoqlari orqali yuridik shaxslarga elektr energiyani sotish imkoniyati yaratiladi. Bu tizimni 14 ta tuman va shaharlarda eksperiment tariqasida boshlaymiz. Uchinchidan, energetika bozorini boshqarish bo'yicha yangi tizim yaratiladi. Taklif etilayotgan agentlik ham energetika va iqtisodiy taraqqiyot vazirligi birga ishlamasa natija bo'lmaydi. To'rtinchidan, 3ta kompaniya rahbarlari Abdurahmanov, Isaqulov, Mustafayev transformatsiya bo'yicha ishlarini jadallashtirib, ular to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb qiladigan kompaniyalarga aylanishi kerak. Yana bitta masala, hududiy elektr tarmoqlarini yangilash bo'yicha 2 yillik dastur qabul qilinadi. 4,5 mingta mahallada elektr ta'minotini yaxshilash bo'yicha aniq-aniq masalalar qo'yish kerak. Yig'ilishda sohada bajarilgan ishlarning borishi va ko'zda tutilgan rejalar yuzasidan mutasaddilar axborot berdilar. Islohotlarni pirovard maqsadi va eng asosiy mazmun mohiyati bu albatta O'zbekiston elektr energetika sektoriga xususiy tadbirkorlarni, xususiy investorlarni investitsiyalarni jalb qilish. O'zbekistonda shu kungacha erishilgan elektr energetika sohasida muvaffaqiyatli loyihalarni ko'paytirish. Masalan, bu yil hozirgacha O'zbekiston elektr energetikasiga 7 milliard dollar yangi xususiy investitsiyalar jalb qilgan. Ushbu jarayonlarni davom ettirish uchun, yangi pog'onaga olib chiqish uchun elektr energetika tizimini bozor mexanizmlarini orqali boshqarish bo'yicha takliflar ishlab chiqilgan. Bundan tashqari, elektr energetika sohasida ishlaydigan 3ta davlat korxonalari, ya'ni elektr issiqlik stantsiyalari, milliy elektr tarmoqlari va hududiy elektr tarmoqlarining faoliyati muhokama qilingan. Transformatsiya jarayonlari qariyb 1 yil oldin boshlangan bo'lsa, 3 yil korxona xalqaro kredit reyting olish arafasida operatsion samaradorlikni oshirish bo'yicha 3 yil korxonada ham dasturlar qabul qilingan va amalga oshirilyapti. Lekin bu hali natija emas. Bu endi jarayonning boshlanishi. Bugungi muhokama qilingan va hurmatli prezidentimiz tomonidan qo'llab-quvvatlangan yangi yondashuvlar doirasida shu milliy elektr tarmoqlarini tizimidan
elektr energiyani sotib olish funksiyasi ajratiladi yangi kompaniyaga. Bozor mexanizmiga o'tish uchun bozor qoidalarini yaratish uchun va boshqarish uchun alohida agentlik shaklida regulyatorlik agentlik tashkillashtiriladi. Shu bilan birga bo'layotgan o'zgarishlar hozirgi mavjud korxonalarga hozirgi ishlayotgan 3 davlat korxonalariga yangi talablar qo'yiladi. Albatta, hammasi vaqtida va sifatli amalga oshiriladi. Energetika sohasiga raqobatli bozor mexanizmlarini olib kirish chora-tadbirlari muhokama qilindi. Prezidentimizga bir qator xorijiy ekspert konsultantlar, xalqaro moliyaviy institutlar va xalqaro hamkorlar bilan birgalikda tayyorlangan mana shu raqobatli bozorga o'tish konsepsiyasini taqdimoti bo'lib o'tdi. Shu konsepsiyani tayyorlashda Energetika vazirligi, Moliya vazirligi, Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi mutaxassislari ishtirok etgan. Bu hujjatga ko'ra 4 bosqichda ulgurji va raqobatli chakana elektr energiyasi bozorini yaratamiz. Har bir bosqich uchun qo'yilgan talablar, shartlar taqdimoti qilindi. Ular bo'yicha hurmatli prezidentimiz tomonidan qo'shimcha topshiriqlar berildi. Bundan buyoq mana shu sohaga kirib kelayotgan yangi investorlarni oddiy bir litsenziya asosida faoliyat yuritishlarini yo'lga qo'yish tizimiga ruxsat berildi. Yig'ilishda ta'kidlandiki, har bir kirib kelayotgan investor mana shu mamlakatdagi bo'lib o'tayotgan islohotlarga ishonch bilan bir qatorda energetika bozorida shaffoflik borligini va sog'lom raqobat borligiga amin bo'lish kerak. Mana shunga ko'ra barcha operatsiyalar, hisob-kitoblar, to'lovlar onlayn platforma orqali mumkin qadar insonni qisqartirgan holda amalga oshirish kerakligi ta'kidlab o'tildi.